Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Musiqa ta'limida art management asoslari fanidan navbatdagi video mashg'ulotlarimizni olib boramiz. Bugungi mavzumiz art managementning boshqaruv nazariyasi va amaliyotdagi qo'shgan hissalari haqida bo'ladi. Siz bilasiz, art management bugungi jamiyatda o'zining hissasini qo'shib boradigan, jamiyat rivoji uchun o'zining hissasini qo'shib faoliyat yuritadigan eng yosh sohalardan biri hisoblanadi. Art management boshqaruv nazariyasi va amaliyotga qo'shgan hissasi mavzusi doirasida quyidagi rejalarni ishlab chiqqanmiz. Bu art managementning boshqaruv nazariyasi va art management kasbiy faoliyat sohasi sifatida kabi rejalarga to'xtalib o'tamiz. Tayanch iboralarimiz art managementning boshqaruv nazariyasi, kasbiy faoliyat nima, amaliyot menejerlari uchun seminarlar qanday tashkil qilinadi, talabalar dasturlari va mutaxassislar uchun yaratilgan dasturlar haqida gaplashib o'tamiz. Art management sohasi rasmda ko'rib turganingizdek, bugungi jamiyatni turli sohalarini qamrab olgan, jamiyatdagi barcha jabhalarda o'zini faoliyatini yuritib, jamiyat rivoji uchun, umuman madaniyat va san'at sohasi rivoji uchun, xalqimizning turmush tarzini rivojlantirish uchun o'zlarining faoliyat doirasida juda ham ko'plab ishlar amalga oshirib kelmoqda. Bu borada yuqorida aytib o'tilgan bir qator tadqiqot ishlarini ham ushbu soha vakillari tadqiqot ishlarini ham olib bormoqda. Art management fanini oladigan bo'lsak, aynan madaniyat va san'at sohasida eng muhim, eng kerakli fan hisoblanadi. Sababi bu boshqaruv bilan bog'liq bo'lgani uchun turli tashkilotlar doirasida amalga oshiriladigan, umuman respublika davlat tadbirlarini tashkil etish, ularni olib borish, ularni tashkil etishdagi boshqaruvlar, kino, shou biznes, umuman san'at sohasidagi barcha ishlarni qamrab olgan bu soha ularni tashkil etish, boshqarish, olib borish kabi faoliyatlarni o'zida mujassam ettirib, umuman faoliyati doirasida bir qator ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Mavzumiz doirasida gapiradigan bo'lsak, art management ko'pincha management nazariyasini tarqatish uchun yangi maydon sifatida taqdim etiladi bugungi kunda. Ushbu nazariyaga ko'ra, art management boshlang'ich bosqichda hisoblanadi hozirda. Agar unga umumiy managementning bilimlari va usullarini sarmoya kiritish orqali urug'landirilmasa, ya'ni o'sha sarmoya orqali ularni rivojlantirib, ishlarini faollashtirmasa, unda uning rivojlanish va daromad keltirishi umuman dargumon deb aytishimiz mumkin. Umuman art management sohasi, biz bilamizki, umuman o'sha daromad, moliyalashtirish, umuman o'sha daromad sohalari bilan ham o'ziga bog'liq. Ushbu yondashuv shu sohaning o'ziga xos xususiyati va uni o'rganish zarurati to'g'risida shubha tug'diradi. Ya'ni boshqa tomondan san'at sohasidagi ko'plab odamlar ma'muriyatning har qanday turini inkor etadi va bu san'atdagi boshqaruv faoliyati identifikatsiyasini inkor etish uni axloqiy va mafkuraviy jihatdan uning mafkuradagi sabablar bilan almashtirish holatlariga olib keladi. Menejmentga yana bir hissa qo'shadigan soha bu yetakchilik hisoblanadi. Bu soha va yo'nalish deymizmi, yetakchilik sohasi yo'nalishi menejmentda eng asosiy yo'nalishlardan hisoblanadi. Ya'ni biz o'zimizni hozir zamonaviy tilda gapiradigan bo'lsak, liderlik. Menejmentda lider bo'lmas ekan, bu man sohani rivojlanishiga hissa qo'sha olmaydi, o'zining o'rniga ega bo'lmaydi. Ko'pgina tashkilotlar san'at bilan u yoki bu tarzda bog'langan, o'ziga xos turtki uslublarni shakllantiruvchi xarizmatik lider modeliga ega. Bunda ijodiy ishlar muhim rol o'ynaydi va boshqa sohalarga nisbatan ilm-fan, ta'lim, umuman
sanat va madaniyat va sanat umuman jamiyat sohalari jamiyatda mavjud barcha sohalar bilan buni biz bog'lab gapirishimiz va bog'lab o'rganishimiz mumkin. Xalqaro madaniyat va art management assotsiatsiyasining so'nggi konferensiyasidan olingan tahliliy materiallarga ko'ra, marketing va iste'molchilarning xatti-harakatlari art managementning eng oson o'rganiladigan sohalardan biri ekanligini isbotlamoqda. Savdo tushunchasiga madaniyat sohasini xurofot bilan qaralsa, ya'ni o'sha shu nuqtai nazardan qaraganda ushbu sohalardagi hamkorlikni umuman biz ko'rishimiz mumkin va bu hamkorlik doimiy ravishda olib borilsa maqsadga muvofiq. Madaniy ta'minot talabdan oldinroq va bozorni boshqarishi eng asosiy tushunchalardan hisoblanadi. San'at sohasidagi keng tarqalgan muammolar mavjud. Bular ijodkorlik va boshqaruv vakolatlari birlashtirilgan ikkilamchi boshqaruv tushuniladi. Ya'ni ushbu juda murakkab muammoni hal qilish uchun bunday noaniq yechimlarni individual darajada ham qo'llash mumkin. Kompaniya boshqaruvining tashqi va ichki masalalari, ikki rahbar o'rtasidagi taqsimlanganligi, shuningdek tashkiliy darajada, ya'ni direktor va nazorat maslahatchisi o'rtasida rollarni taqsimlash lozim. Bunda boshqaruvchining vazifasi alohida ahamiyatga ega. Ushbu ikkilamchi deganimizda, masalan, ijodkor o'z ijodini davom ettirishi lozim va uni boshqarishi, mana shou biznesda uni namoyon qilishi, uni rivojlantirishi, o'zining mualliflik huquqini bergan holatda uni o'sha shou biznesda reklama qilishlar, umuman daromad bilan shug'ullanish bu ikkilamchi boshqaruv hisoblanadi. San'at marketingining yana bir xususiyati shundaki, budjet mablag'lari cheklanganligi sababli iste'molchilarning global tarmoqqa kirish imkoniyatlarini kengayishi bilan birgalikda to'g'ridan-to'g'ri aloqa va shaxslararo almashinuv asosida, ya'ni shuningdek ko'cha va telefon marketing texnologiyalaridan foydalangan holda san'at sohasidagi savdoni rivojlantirish mumkin. Buni biz bugungi jamiyatda ham ko'rib bormoqdamiz. Umuman insonning o'sha mualliflik huquqi asosida yaratgan ijod mahsullarini global tarmoqqa kirish imkoniyatlari cheklangan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri shaxslararo almashinuv asosida, ya'ni telefon, telegram vositalari, umuman televideniyaga aloqasi bo'lmagan oddiy telefon, YouTube umuman saytlar orqali ham rivojlantirib, savdoni rivojlantirib, umuman daromad bilan daromadga ega bo'lishi mumkin. Bunda telefon tarmoqlari, umuman Telegram tarmoqlari orqali ham o'sha ijod mahsulini daromadga aylantirish mumkin. Mavzumiz asosida qisqacha shular, siz yana mustaqil ravishda o'rganib borasiz. Qanday marketing, umuman art management sohasiga hissa qo'shuvchi yana qanday yo'nalishlarni yoki muammolarni siz bilasiz? Buni dars davomida o'rganib tahlil qilib boramiz. Ushbu darsni o'zlashtirgandan so'ng quyidagi nazorat savollariga javob berishingiz lozim. Bular art managementining boshqaruv nazariyasi haqida gapirib berasiz va art management kasbiy faoliyati nimadan iboratligini, nimalarni biz sanab o'tishimiz lozim, kasbiy faoliyatga qanday vazifalar kirishini va umuman art management umuman kasbiy faoliyat nimani anglatishi haqida gapirib, tushuntirib berishingiz lozim. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana navbatdagi video darslarimizda mavzuni yoritib boramiz. Rahmat.